Temur tuzukları. Jetel aşkarını sindirish maqsadida qilgan 8-inchi kengashim. MTRK audio kitoblar. O'z-o'zimga dedim. Agar jetel aşkari bilan jang qilsam, ular ko'p sonli bo'lgani tufayli mabodo mening lashkarimga zarar yetsa-chi. Lekin shu zahotiyoq g'ayratim jo'shdi. Saltanat da'vo qilib quruch qilgan ekansan, saltanat shani va martabasiga loyiq ish shuki, jangga kirib yo zafar quchib g'olib bo'lgaysan, yoxud o'ldirilgaysan dedim. Shunday azimat qilganimda g'animlar uch favjga bo'linib urushtalab bo'lib turganlarini ko'rdim. Men o'z lashkarimni 7 favjga bo'ldim. 7 favjimni ketma-ket dushman ustiga tashlab turishni maslahat ko'rdim. Jangu jadal o'tib baland ko'tarilgach amr qildimki, Xiroul favjlari pistirmadan turib g'animga o'q yog'dirsin. MTRK audio kitoblar. Xiroul lashkarning ilg'or qismi ketidan boruvchi bo'linma. Lashkarning markaz qanotlari oldida turuvchi 6 qo'shinlar. Xiroul va Chopovul favjlariga esa g'animning chap qo'liga hujum qilishni buyurdim. Xiroul lashkar qanotlarini qo'riqlab turuvchi maxsus bo'linma. Chopovul harbiy yurishlar paytida va qamal janglari vaqtida tevarak atrofdagi qishloqlarga to'satdan bosqin uyushtiruvchi harbiy qism. O'zim bo'lsa javong'or va barong'or farishlari bilan harakatga keldim. Javong'or lashkarning sur qanoti. Barong'or lashkarning o'ng qanoti. Birinchi va ikkinchi hamlaning o'zidayoq jeta lashkari Amir ul Umarosi Abu Saidning favjini jeldi. Shu payt Haydar Anhudi va Mengli Buqa jang maydoniga tushdilar. Ularga qarshi men o'zim yuzma yuz chiqdim va birinchi hamladayoq har ikkalasini ham chekintirdim. Jetaning tamom lashkari yengilib sochilib ketdi. Аудиокитоб. Темур тузуклари. Тинлайн ва яқинларингизга улашинг. МТРК аудиокитоблар. Thank you.